Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Bugungi video, demak, testimizga, ya'ni texnik jangimizga xush kelibsiz. OnShop do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda, albatta ushbu ikkita smartfonni Samsung Galaxy S21 va iPhone 12 Pro Max smartfonlarini bizga aynan OnShop do'koni taqdim etdi. Mana Fazlin aka bemalol olib test qilinglar deyishdi, sababi demak kanalimizda anchadan beri aynan Samsung smartfonlariga turli xil video tavsiflar olish imkoniga ega emas edik. Mana demak nasib qilgan ekan, shu kunlar mana shu kunga yetib keldik. Demak, ikkala smartfon Samsung Galaxy S21 Ultra qora rangli versiyasi, 12256 GB li versiyasi, bundan tashqari 16512 GB li versiyalari ham bo'ladi. iPhone 12 Pro Max 6128 GB li versiyasi, undan tashqari 256 va 512 GB li versiyalari. Aynan ikkalasi ham o'sha firmenniy rangi, demak bu qop-qora, ko'mirga o'xshagan qora rang. Bunisi esa Pacific Blue, ya'ni o'sha ko'k rang versiyasi. Ikkalasi ham o'sha aynan chiroyli bo'lgan ranglardan biri ikkalasini ham. Demak, ikkala smartfonni texnik jangiga xush kelibsiz. Demak, birinchi bo'lib aynan ikkala smartfonda juda ham katta farqi bor. Birinchi bu narxida emas farqi. Narxi ikkalasi $1000 dan yuqori bo'lgan smartfonlar, ikkalasi ham 512 GB gacha doimiy xotiraga ega bo'lgan smartfonlar. Umuman olganda ikkalasi ham flagman, ya'ni demak 2021-yilda eng yaxshi, barcha texnik jihatlar yuqori darajada bo'lgan smartfonlardan biri. Lekin ikkala smartfonning kattakon farqi ko'pchilik biladi. Bu demak Samsung smartfoni Android operatsion tizimida, iPhone esa iOS, ya'ni Apple o'zini operatsion tizimida ishlaydigan smartfonlar. Keyin smartfonning tashqi ko'rinishi va o'lchamlari haqida gaplashamiz. Ikkala smartfonda ham juda ham yaxshi sifatli materiallardan foydalangan Samsung Galaxy S21 Ultra smartfoni oldi orqasi ham Corning Gorilla Glass Victus shishasi bilan, iPhone 12 Pro Max esa Corning Gorilla Glass maxsus o'sha keramik shield qismiga ega bo'lgan, qobig'iga ega bo'lgan, demak shisha bilan himoyalangan. Demak, ikkalasi ham aynan o'sha tushganda nisbatan sinishi oldini oladigan shishalar bilan jihozlangan. Demak, ramkalari keladigan bo'lsa, Samsung S21 Ultra da alyumin, iPhone 12 Pro Max da esa jarrohlik polati, lekin umuman olganda ikkalasi ham yaltiroq, ikkalasi ham demak barmoq izlari qoladi. Demak, tushganda qaysi biri sog' omon qolishi aniq emas, lekin iPhone 12 Pro Max aynan oldi va orqa qismini burchagigacha aynan o'sha ramkasi chiqqanligi, Samsung Galaxy S21 Ultra da esa aksincha aynan pastki qismi, maksimal pastki qismini himoyalaydi, lekin yonlari baribir o'sha orqa qismidagi shishasi qayrilib, oldi paneldagi shishasi ham ozgina o'sha ramka tomoniga qayrilib chiqqanligi. Demak, tushganda ko'proq bilasizlar, nimagadir smartfonlar har doim burchagida tushadi. O'sha holatda balki aynan Samsung Galaxy S21 Ultra smartfoni sog' qolmasligi ham mumkin. Tashqi o'lchami haqida gapiradigan bo'lsak, ikkala smartfon ham bir-biriga aynan uzunligi bo'yicha yaqin. S21 Ultra smartfoni 165 mm, iPhone 12 Pro Max esa 168. Eni esa aynan iPhone 12 Pro Max da enliroq, ya'ni 78 mm iPhone 12 Pro Max da va S21 Ultra da esa 75.6. Qalinligi aynan 12 Pro Max nisbatan ingichkaroq hisoblanadi, lekin ko'rishimiz mumkin bitta qarashda aynan ko'proq S21 Ultra nimagadir ingichkaga o'xshab tuyuladi, aynan o'sha yon qismlari qayrilganligining hisobiga. Og'irligi esa bir-biriga yaqin. S21 Ultra 227 gram, S12 Pro Max esa 228 gramni tashkil qiladi. Ikkalasi ham IP68 darajasida suv va chaynak himoyaga ega. Faqatgina iPhone 12 Pro Max 6 metrgacha 30 daqiqada suv tagida turishi mumkin. S21 Ultra esa 1,5 metr 30 daqiqa suv tagida turishi mumkin. Smartfonlar displeylari haqida gapiradigan bo'lsak, ikkalasi ham juda ham sifatli, lekin aynan texnik jihatdan S21 Ultra, aynan qog'ozdagi ko'rinish jihatdan S21 Ultra yutadi. Demak, S21 Ultra da Dynamic AMOLED 608 dyumli displey, 1440 ga 3200, 1 dyumga piksellar soni 515 ppi, yorug'ligi 1500 nit va HDR10+ kontentni qo'llab-quvvatlaydi. 120 Hz displey yangilanish tezligiga ham ega. iPhone 12 Pro Max esa Super Retina XDR OLED displeyidan jihozlangan, 6.7 dyum, 1284 ga 2778, 458 ppi, 1 dyumga piksellar soni, 1200 nitga ega, yorug'ligi, HDR10 kontent qo'llab-quvvatlaydi, 60 Hz displey yangilanish tezligiga ega va True Tone, Dolby Vision va keng ranglar gammasiga ega bo'lgan displey. Aynan bu yilgi iPhone 12 Pro Max displeyi ham yaxshi displeylardan biri hisoblanadi.
ya'ni o'sha ranglarni qanchalik yaxshi tiniq to'g'ri yetkazib berish bo'yicha aynan Display Mate tomonidan yaxshigina A+ bahosi berilgan. Shu sababli aynan iPhone 12 Pro Max displey kichkinaroq, o'lchami 1284 ga 2778 bo'lsa ham juda ham yaxshi. Aynan yorug'ligi, aynan real hayotda etadigan bo'lsa, yorug'ligi bo'yicha iPhone 12 Pro Max ga nimagadir yorqinrog'i o'xshab tuyuladi. Balki aynan demak ko'chadagi quyosh ostida buni ko'rsagina yaxshiroq bilishimiz mumkin, lekin umuman olganda aynan nimagadir iPhone 12 Pro Max displeyi ko'proq juda ham aynan S21 Ultra ga qaraganda yorqinrog'i o'xshab tuyuladi. Albatta bu demak bizning vizual qanchalik buni yaxshi qabul qilishimizga hammasi bog'liq. S21 Ultra va iPhone 12 Pro Max eng hamma kutgan testi bu, ya'ni tezlik testi. Demak, tezlik testini boshlashimizdan oldin qisqacha aytib o'tamiz. Demak, S21 Ultra bizning qo'limizdagi bu demak aynan SNG davlatlar uchun, O'zbekiston uchun ham ishlangan versiyasi. Protsessori Exynos 2100, Mali G78 bilan birga ishlaydi. 12256 GB versiyasi AnTuTu'da 599 mingdan ziyod ball yig'adi. iPhone 12 Pro Max esa Apple A14 Bionic protsessor bilan jihozlangan. Apple o'zining video tezlatkichi 6128 GB versiyasi va AnTuTu'da 637 mingdan ziyod ball yig'adi. Ya'ni AnTuTu'dagi ballari demak S21 Ultra'dan ko'ra yuqoriroq. Endi esa kerakli ikkalasini tezlik testini o'tkazib ko'ramiz. iPhone 12 Pro Max va Samsung Galaxy S21 Ultra smartfonlar tezlik testini ko'rdinglar. O'zingizlar xolis baho beringlar. Qaysi smartfon siz uchun tezroq bo'ldi? Albatta iPhone fanatlari ham, Samsung fanatlari ham xafa bo'lishmasligi uchun ikkalasi ham menimcha juda ham katta bir farq sezmadim. Albatta iPhone'da 6 GB operativka, bunda esa 12 GB operativka. Shunga qaramasdan menimcha ikkalasi ham yaxshi polvonlardanligini ko'rdik. Demak, flagman smartfonligini ko'rib turibmiz. Endi kelaylik ikkala smartfon aynan stereo dinamiklarga ega bo'lgan smartfonlar. 3.5 mm mini jack ikkalasida ham yo'q. Ya'ni standart naushnik uchun va ikkalasida ham komplektini, korobkasini ko'rishingiz mumkin. Bir xil ingichkagina, ya'ni o'sha quvvatlash moslamasi komplekti kelmaydi ikkala smartfonda ham. Aynan S21 Ultra smartfoniga ayrim davlatlarda bu ushbu korobkasidan tashqari alohida yana quvvatlash moslamasini ham komplektda demak tekinga berishmoqda. Bizda shaxsan O'zbekistonda berilyaptimi yo'qmi bu haqida ma'lumotga ega emasman. Endi kelaylik ikkala smartfonni aynan stereo dinamiklarini eshitib ko'ramiz. Audio test: chap qo'limizda iPhone 12 Pro Max, o'ng qo'limizda Samsung Galaxy S21 Ultra. Ikkalasining ham ovozi maksimal qo'yilgan va albatta kelaylik endi eshitib ko'ramiz. Ko'pchilikning talab va taklifiga binoan No Copyrights degan joydan, demak kanaldan avtorligiga ega bo'lmagan musiqalarni eshitamiz. Undan oldin qo'yadigan musiqalarimiz ko'pchilikga yoqmas edi. Kelaylik endi iPhone 12 Pro Max birinchi bo'lib eshitib ko'ramiz. S21 Ultra. Girls with their nails done now.
Stereo dinamiklarni eshitdinglar. Menimcha haqiqatdan ham S21 Ultra nisbatan sifatliroq edi deb o'ylayman. Albatta bu meni fikrim, bu meni quloqlarim. Albatta sizlar ham demak ekran ortida, ekran orqali, aynan o'zingizlarning smartfoninglar orqali, o'zingizlarning kompyuteringlar orqali, kolonkalar orqali ushbu ikkala smartfonni qaysi birini tovushi sizga ko'proq yoqqanini kommentda yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Va ushbu ikkala smartfonni eng katta demak bozorda eng yaxshi bo'lgan smartfonlardan biri aynan kamera jihatidan hisoblanib keladi. Android olamidagi albatta S21 Ultra smartfonni ko'pchilik aynan Samsung Galaxy smartfonlarini S seriyasini har doimgidek yaqqol ustunlik yoki kimdandir kamroq yoki zo'rroq deb bo'lmaydi, lekin aynan texnik jihatidan ushbu smartfonni demak kamerasini texnik jihatlarini nuqtai nazardan har doimgidek eng zo'rini qo'yib borishadi. Aynan bu yilgi kamera imkoniyatlari haqida gapiradigan bo'lsak, o'tgan yilgi S20 Ultradan ko'ra farqlanadigan tomoni aynan unga avtofokus, lazerli avtofokus qo'shildi. O'tgan yil lazerli avtofokus mavjud emas edi S20 Ultra smartfonda va kamera modullari ham ancha nisbatan 1.8 megapiksellik kamerasi o'zgarmagan, lekin boshqa kamera modullari yaxshilashgan. Demak, kameralar haqida gapiradigan bo'lsak, S21 Ultra'ning asosiy kamerasi 1.8 va diafragmasi f1.8, 10 megapiksellik kamerasi esa telefoto, 10 karrali optik zoomni amalga oshira oladigan aynan kamerasi mana shu 10 karrali optik zoomda, ya'ni sifati juda ham yaxshi. iPhone 12 Pro Max da ham 12 karrali raqamli zoom va 2,5 karrali optik zoomga ega. Aynan 12 karrali raqamli zoomdan ko'ra aynan ushbu smartfondagi albatta 10 karrali optik zoom'i anchagina sifati yaxshi. iPhone 12 Pro Max smartfonni esa orqasida 3 ta kamerasi ham, oldi kamerasi ham 12 megapiksellik. Beeline deysizlarda bo'lsa reklama bo'lardi 2 deb, xuddi shunaqa bunda hamma yoq 12 megapiksellik. Demak, asosiy kamerasi 12 megapiksellik, diafragmasi f1.6. Aynan ushbu kamerasida video olishda juda ham yaxshi bir funksiyasi bor, ya'ni kamera matritsasiga aynan stabilizatsiya bog'langan va shu sababli aynan video tasvirlarni juda ham yaxshi ta'minlab, aynan stabilizatsiyani juda ham yaxshi ta'minlab bera oladigan kameralardan biri deb hisoblanadi. Albatta buni video davomida ko'rishimiz mumkin. Keyingi kamerasi esa 12 megapiksellik, diafragmasi f2.2, telefoto, 2,5 karrali optik zoomni amalga oshiradi. 12 karrali raqamli gibrid zoomni amalga oshirish imkoniga ega. Yana keyingi 12 megapiksellik kamerasi esa ultra keng burchakda suratlarni olish imkoniga ega va TOF 3 da lidar chuqurlik sensoriga ega bo'lgan aynan lidar sensori ham ushbu smartfonda mavjud. Ushbu sensor orqali u ham avtofokus, ya'ni fokusni olish imkonini beradi. Albatta bu haqida ikkala smartfonni video foto testida ikkalasini ko'rib chiqishingiz mumkin. iPhone 12 Pro Max smartfon 4K 60 fps gacha 8K da video olmaydi va Full HD da 240 fps gacha video olish imkoniga ega. Kerakli ikkala smartfonni hozir foto va video imkoniyatlarini ko'rib chiqamiz. S21 Ultra, iPhone 12 Pro Max 4K 60 fps da video test ko'ramiz, baho beramiz. Demak, tekis yo'l, standart yurishimiz. Ikkalasining ham tasviri yaxshi. Faqatgina osmonni qaysi biri sizga chiroyliroq ko'rsatib beryapti. Menimcha aynan iPhone 12 Pro Max da osmon juda ham chiroyli ko'rinyapti. Aslida esa osmon juda unchalik bulutlar bu darajada demak osmondan ajralib turgani yo'q, lekin iPhone 12 Pro Max da shuni ko'ryapmiz. S21 Ultra da esa demak
sal yaqinroq, lekin unda ham baribir aynan osmondan bulutni ajratib beryapti. Demak, ikkalasi ham. Endi ko'ramiz. Yashil rang ikkalasi ham umuman olganda aynan real holatga juda ham yaqin olib beryapti. Samsung S21 Ultra va iPhone 12 Pro Max 4K 60 fps video test ikkalasiga ham. Demak, yugurib ko'ramiz. 4K da qaysi birini stabilizatsiyasi yaxshiroqligini baho berasizlar. Unchalik sezilmagan bo'lsa, demak, turgan joyimizda sakraymiz. Va albatta kadrlarni qaysi biri ravonroqligini ko'rib, albatta baho berasizlar. S21 Ultra va iPhone 12 Pro Max smartfonlariga 4K 60 fps oldi kamerasi ikkalasi ham. Ko'pchilik so'ragan edi, qaysi metroni oldida deb. Ko'rishinglar mumkin. Osmon, quyosh, bulutlar va umuman ikkalasining ham tasviri har doimgidek Samsung yorqinroq, iPhone esa demak sal tabiiyga yaqinroq. Albatta Samsung rangi menga ko'proq yoqadi, ya'ni o'zim qora mag'izroqman, o'shanga sal oqroq ko'rsatsa yaxshi bo'lgan bo'lardi. Ko'ramiz, baho beramiz. iPhone 12 Pro Max va S21 Ultra smartfonlarini avtofokusini ko'ramiz. Ahamiyat bersanglar, aynan S21 Ultra da qanaqadir qotish bor. To'g'ri fokus olyapti. Lekin iPhone 12 Pro Max chalik ravon emas. Albatta ushbu smartfonni bizga OnShop do'koni berdi. Va iPhone ham, Samsung kompaniyasi ham bizga hech narsa bermagan. Shu sababli bemalol xolisona fikrimizni aytishimiz mumkin. Aynan avtofokusini tekshirib ko'ramiz. Va S21 Ultra da menimcha tezroq. S21 Ultra da menimcha tezroq, albatta baho beramiz. Endi yozib olamiz. Qaysi birida avtofokus tezroq? Baho beramiz. Demak, ikkala smartfonni foto va video imkoniyatlarini ko'rdinglar. Albatta, qaysidir nuqtai nazardan S21 Ultra yutyapti. Qaysidir nuqtai nazardan esa iPhone 12 Pro Max yutyapti. Shu sababli sizlarga aynan qaysi imkoniyatlari, balki yaqinlashtirilgan suratlar, yaqinlashtirilgan videolar sizlarga yaxshiroq bo'lsa, albatta S21 Ultra yutadi. Yo'q, men standart video olaman, men blogerman, ya'ni o'zimni oldi kamerasi bilan videoga olishim mumkin. Yoki asosiy kamerasida olishim mumkin, yoki aynan diktofonda yozib olishim mumkin, yoki kamerasida olgan yozib olingan tovushlar men uchun yaxshiroq bo'lishi mumkin degan fikr ham bo'lishi mumkin. Albatta ushbu nuqtai nazardan, agar standart odamning nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsa, albatta iPhone 12 Pro Max kamerasi yaxshiroq, ya'ni kundalik hayotda ishlatadigan. Lekin aynan professional nuqtai nazardan va umuman qulayligi, soddaligi nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, S21 Ultraning sababi aynan S21 Ultradagi suratlarni, fotolarni bemalol kompyuterga tashlash, uni qayta ishlashlar nisbatan osonroq. iPhone smartfonni iOS o'zining tizimida ham hozir osonlashgan, lekin ko'pchilik bilmaydi. Nimadir qo'shimcha ilovalarni yozish kerak va boshqa bir shunaqangi ozgina qiyinchiliklar bo'lishi mumkin. Ya'ni standart odamlar shuni oladi smartfon va ishlatishni boshlaydi va hech qanaqa ilovalarni yuklab olish, o'rnatish yoki bir qanaqadir nastroykasida nimadirlarga tegish kabi narsalarni yomon ko'radiganlar uchun albatta S21 Ultrani ham nastroykalari juda ham ko'p. Shu sababli aynan ushbu smartfon ham, ya'ni shuni olib turib ishlatib ketadigan odamlar uchun balki ushbu smartfondagi kameralar va umuman boshqa bir jihatlari juda ham ko'p va umuman hayotda ishlatmasligi ham mumkin. Albatta bizning asosiy maqsadimiz, demak, ikkala smartfonni orasida qanaqangi farqlari bor va siz aynan ikkala smartfondan qaysi birini tanlashni o'ylab bilmayotgan bo'lsangiz, albatta ushbu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Demak, ikkalasi ham ishlash vaqti bo'yicha bir-biriga juda ham yaqin, lekin aynan akkumulyator jihatida
3687 mAh, 5000 mAh soatli akkumulyator. Ya'ni juda ham kattagina farqi bor, lekin ishlash vaqti bo'yicha juda ham bir-biriga yaqin. Misol uchun YouTube 480p da yarim soat va yorug'likni o'rta holatiga keltirib, ikkala smartfonda yarim soat video ko'rganimizda iPhone 12 Pro Max da bor yo'g'i 2% ketdi. Ultrada esa 4%. Akkumulyatordagi farqini qarasanglar juda ham katta. Ishlash vaqtidagi farqini qarasanglar yana ham katta. Juda ham ajablanarli va PUBG Mobile ikkalasini ham, ya'ni grafikasini ham va chastotasini ham yuqori ko'rsatkichga qo'yib o'ynaganimizda 6% S21 Ultra da va 5% iPhone 12 Pro Max da ketdi. Ya'ni ushbu kichkina akkumulyatorga ishlash vaqti juda ham yaxshi, ya'ni albatta sistema juda ham yaxshi optimallashtirilgan va tezkor quvvatlash 20 vatli, S21 Ultra da esa 25 vatli. Ikkalasida ham 15 vatli simsiz quvvatlashga ega, simsiz quvvat olish imkoniga ega. Faqatgina S21 Ultra da, ya'ni o'zidan quvvat berish, ya'ni qo'shimcha gadjetlaringizga, smart soatlingizga yoki naushniklarga agar simsiz quvvat olish imkoniga ega bo'lsa, aynan smartfoningiz orqali ham quvvat berishingiz mumkin. Albatta bugungi testimiz demak haqqoniy bo'ldi deb hisoblayman. Maksimal haqqoniy qilishga harakat qildik. Albatta kamchilik va xatolarimiz bor. Kamchilik va xatolarimiz bo'lsa, komment yozib qoldiringlar. Telegram va Instagram kanallarimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va ushbu smartfonni bizlarni haqqoniy o'zimizni fikrimizni bemalol ayta oladigan qilib video chiqarganimiz uchun albatta bizga yordam bergan OnShop do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, iPhone, Samsung va boshqa smartfonlarni xarid qilmoqchi bo'lsanglar, arzon narxda xarid qilmoqchi bo'lsanglar va umuman ishlatilgan smartfonlarni yaxshi holatda va garantiyasini xarid qilmoqchi bo'lsanglar, OnShop do'koniga bemalol yuzlansanglar bo'ladi. Boburaga sizlarga demak xohlagan ko'rinishlardagi smartfonni bemalol ta'minlab beradilar va xoh u arzonchi smartfon bo'lsin, xoh u flagman bo'lsin, umuman olganda aynan flagman smartfonlarni men ko'proq demak ishlatilgan flagmanlarni olishni tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni narxi anchagina arzon bo'ladi. Va ikkala smartfon orasida bitta kattagina farqi bor. Aynan ko'pchilik smartfon tanlayotganda aynan bir necha ko'rinishlari, bir necha texnik jihatlari va umuman bir necha holatlarga qarab turib tanlaydi. Birinchisi aynan dizayni bo'yicha. Albatta bu dizayn sizga qaysi biri yoqsa, o'shanisini tanlashingiz mumkin. Ikkinchisi texnik jihatlari. Ko'rib turibsiz, texnik jihatlari bir-biriga maksimal yaqin. Uchinchisi bir kamerasiga qarashligingiz mumkin. Kamerasi. Demak, kamera bo'yicha ham qanaqadir farqini ko'rdinglar, demak o'zingizga bir fikr chiqishi mumkin. Endi esa aynan iqtisodiy tomondan ikkala smartfonni narxi bir-biriga juda ham yaqin hozirgi paytda. Lekin olib ishlatib, birmuncha vaqt ishlatib, 1 yil, yarim yildan keyin sotaman desanglar, Samsung kompaniyasining smartfonlari narxi anchagina tashiydi. iPhone smartfonlar narxi esa tushmaydi. Tashiydi bu smartfonni ham $100-200 demak farqlanadi taxminan yarim yildan keyin. Albatta 1 yildan keyin $300 farq bo'lishi mumkin. Demak smartfonni yangi olib ishlatasiz va yarim yil, 1 yildan keyin $300 arzon qilib sotishingiz mumkin. Lekin S21 Ultra smartfoni esa $500-600 demak yangi olgan narxingiz va yarim yil, 1 yildan keyin sotadigan bo'lsangiz $500-600 demak ushbu smartfonda pul yo'qotishingiz mumkin, aynan iqtisodiy nuqtai tomondan. Lekin kimdirlar aytishi mumkin, men bitta smartfon olsam 5-6 yil olib ishlataman desa, u holatda ikkala smartfonni ham hozir ko'rdinglar texnik jihatlarini, albatta texnik jihatlari va albatta qaysi tomonlar sizga ko'proq yoqsa, o'shasini tanlaganinglar ma'qul deb bilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.